Assalomu alaykum. Mening adım Qurban Nazarov Rahman. Men Data o'quv markazini SMM 912 guruhimda o'qiyman. Kursumuz mart ayından boshlandi. Hozirda uje bitirib bo'ldik. Loyiha himoyasiga yo'llanma oldik. 10-iyun kuni loyiha himoyasini topshiramiz. Kurs davomida bizlarga qiyinchilik tug'dirgan narsalar asosan content reja tuzish bo'ldi. Content reja tuzish menimcha ko'pincha ideyaga bog'liq deb o'ylayman. Ideyani kelishi qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun biz ko'p izlanishlar, ko'p saytlar, ulardan kuzatib bordik shu content reja tuzishni 1 oylik, 15 kunlik, 3 kunlik content reja tuzishlarni o'rganib oldik. Bu ozgina qiyinchilik tug'dirdi bizlarga. Lekin hozirga kelib, yaxshi natijaga erishdik deb o'ylayman. Shuning uchun esa content rejani hozir ikkilamin tuzib turibmiz. SMM kursida biz raqobatchilar tahlil etishni, keyin content reja tuzishni, yana Instagram portfolio shunday narsalarni tuzishni o'rgandik. To'g'risi, misol uchun men 4 yildan beri shu ijtimoiy tarmoqlar bilan blogerlik bilan shug'ullangan bo'lsam, SMM kursunda olgan bilimlarim menga ko'p proq foyda berdi deb o'ylayman. 4 yilda o'rganmaganlarimni 3 oy davomida yaxshi o'rganib oldim. Bu o'zim ham plus bo'ldi. Endi shu orqali o'zimni ijtimoiy tarmoqlarimni ham yuritishni, zo'r yuritishni planlashtirganman. Keyin o'zim ham bir rejalarni ko'p qo'ytmayman, shu rejalarni ham SMM orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali donitishni o'ylab qo'ytman, niyat etib qo'ytman. Xudo xohlasa, uni ham amalga oshiraman. SMM kursimda главный narsalardan biri bu montaj, operatorlik deb o'ylayman. Men o'zim ham shu narsani dim yaxshi ko'raman va mening ustunlik tarafim ham shu montajor, operatorlik tarafida bo'lyman. Shu narsani bilganim ders davomida o'tilgan, berilgan vazifalarni bajarishim uchun menga yaxshi foyda berdi. Hozir ham o'zlarimizning studiyada shunday montaj operatorlik narsalarini faoliyatini olib boramiz. Menimcha bu montajchilik, operatorchilik SMMda eng katta yutuqim deb o'ylayman. Menimcha eng muhim kattasi SMM shu uchun menimcha dil muomala u bilan hamma narsani amallab olsa bo'ladi. Hamma narsani iloji bor. Agar men o'zim e'tibor men o'zim fikrim bo'yicha men iloji boricha content rejaga e'tibor bergan bo'lar edim. Idealarim unchalik ko'p bo'lsa, shuna qarab boshqa narsalarni moslashtirib olsam bo'ladi. Matnlarni ham yoki bo'lmasa postlarni ham hammasini content rejadan, ideyadan kelib chiqib planlashtirsak bo'ladi. SMM shikni kontroller hamma narsani nazorat qilib turadi va o'zining sohasida masalan content rejasini, strategiyasini kontrol etib turishi kerak. Misol uchun konkurs qo'yilgan bo'lsa, konkursni vaqtindan 10 kun oldin yoki bayramdan 5 kun oldin yoki 10 kun oldin rejalashtirib nazorat etib turishi kerak va shu orqali ishini davom ettirishi kerak. Shu SMM shikning eng muhim narsalaridan biri.